Assalomu alaykum. Jilva uz kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Axat, senga bitta murojaatim bor-da. Bu shaxsan senga emas, o'zi umuman mana shu kinoni darajasi bor-ku, sifat darajasi, aktyorlik qobiliyat darajasi, umumiy darajasi. Ko'p yuraman-da men, bilsang agar Qozog'istonga chiqaman ko'p, Rossiya tomonlarga o'taman. Mani eng g'azablantiradigan narsa, ularni kinochilari bilan ko'rishsa, bizdan 1 tinga olmaydi. Nimaga deb so'rasang, sizlarni kino hali endi chaqaloq shakllanyapti. Bir xil kinolarimiz top 10 talikda turadi. Oltin arxivlarda turadi. Tushunyapsanmi? Biz o'sha darajani 1 tin qilib yerga sochib tashlayapmiz. Endi bu, yo tayoq ikkinchi tomoni bor, Umid aka, sizga o'xshagan san'atni tugatgan, Aziz akamga o'xshagan san'atni tugatgan yigitlarimiz, qizlarimiz, ustoz, mani ofisimga, ishxonamga 3tadan to 5tagacha har kuni keladi, Shohruh keladi, aka deydi. Agar yana biror harakat qilsam qilaman, bo'lmasa Rossiyaga ketmoqchiman ishlashga deydi. O'shanaqa ketgandan ko'ra xatiyab bir 20 Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yaqinlarim. Kecha bir intervyuda ozgina qattiqroq gapirgan ekanman. Aktyor Umid Iskandarovga nisbatan mani yaqinlarim, do'stlarim, muxlislarim juda ham ranjib gapirganligi tufayli bir yomon holatda bo'lganligim uchun men gapiraverdim. Lekin nima deydi, baribir biz bitta sohani odamlarimiz, baribir har kuni deyarli ko'z-ko'zga tushyapti, boshqa bo'lyapti. Shuning uchun men ortiqcha gapiraverganim bo'lsam ming bor uzr so'rayman. Buni xudo xolasa har bitta inson o'zini har bitta xatosi xolasa jazo olishi kerak deb o'ylayman, lekin mani ijodimga nisbatan, ishimga nisbatan kimdir bilmasdan asossiz agar gapiradigan bo'lsa, men bundan battar javob qaytaraman. Shuni bilolinglar. Hammalaringizga omad. Hurmat bilan Rahat Qayum.